Assalomu alaykum, mani uzoq va yaqindan kuzatayotgan aziz muslima opa-singillarim. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar, kuningizlar yaxshi o'tyaptimi? Qizlarjonlar, bugun sizlarga ajoyib vlog tayyorladim. Qizlarjonlar, videoda ko'rib turgan dekoratsiyalarni biz hayit ayyomi uchun tayyorlagan edik. Albatta, hayit o'tgandan keyin bu har bitta bezaklarni yechib tashladik. Hozir bu bezaklarning har bittasini sizlarga ko'rsatib, qayerdan olganimni video davomida aytaman. Mana qizlarjonlar, biz hamma bezaklarni yechdik. Qizlarjonlar, bu bezaklarni hammasini biz Amazon'dan zakaz qildik. Hozir bularni alohida ajratib olib qo'yaman. Inshaalloh keyingi hayitda ham bu bezaklar yana ham chiroyli qilib yasatishimizga yordam beradi va undan tashqari inshaalloh keyingi hayitda yana ham ko'proq bezatishga narsalar zakaz qilib, yana ham ko'proq joyi yasatamiz inshaalloh. Qizlarjonlar, qaranglar, men sizlarga yana bitta qiziq narsa ko'rsatmoqchiman. Mana mashu videoda ko'rib turgan kolbasa, indeyka, butun tovuqlarni hammasini biz uy sharoitida o'zimiz tayyorlaganmiz. Amerikada halol kolbasalar arabskiy va ruskiy magazinlarida sotiladi. Biz ham arabskiy va ruskiy magazinlaridan kolbasalar sotib olganmiz, lekin mazasi umuman Toshkentdagi kolbasalarga o'xshamaydi. Aniqsa arabskiydan sotib olgan kolbasalarimiz juda ham ko'p priprava qo'shilgan, o'shaning uchun mazasi bizga yoqmadi. Shu turtki bo'ldi va biz uy sharoitida shu narsalarni tayyorlashni boshladik. Albatta, kolbasalar, vetchina, qazi, butun kopchoni tovuqlar, indeykalar hammasini o'zimiz uy sharoitida o'zimiz uchun tayyorlaymiz. Bu narsani ko'rsatishimdan maqsad, biz juda ham ko'p kichkina sayohatlar uyushtiramiz. Bugun ham shunaqa oilaviy sayohatga chiqamiz. Shunaqa shoshilinch sayohatlarda mana shunaqa kolbasalarni tayyor turgani bizga juda ham qo'l keladi. Qizlarjonlar, videoni tomosha qilishda davom etinglar. Qayerga borganimizni ko'rsataman. Qizlarjonlar, biz hozir yo'ldamiz. Qizlarjonlar, biz hozir okeanga cho'milgani ketyapmiz. Bugun havo juda ham issiq va quyoshli. Qizlarjonlar, yana qanaqa mavzularda vlog tayyorlashimni xohlaysizlar? Albatta, fikrlaringizni, savollaringizni kommentariyalarda qoldiringlar, men albatta javob beraman. Qizlarjonlar, Florida shtatiga juda ham ko'p turistlar keladi. Ayniqsa yozda shunaqa ham odam ko'payib ketadi. Sababi hamma bu yerda shunaqa okeanlarda cho'milgani kelishadi. Mana shu videoda ko'rib turgan uylaringizning hammasi rentga beriladi. Deyarli hammasi sohilga yaqin yoki sohilga qaragan uylar.
Shu yozi 3 oy edi va qishki kanikulda, ya'ni yangi yil arafasida juda ham ko'p turistlar Floridaga kelishadi. Qizlar joyli, mana biz bichga yetib keldik. Oldin xuddi shu bichga boshqa joyga boruvdik. Mana suv ko'rib turibsizlar o'zingizlar, lekin suvi iluligi rosa ham yaxshi. Bu yerda odam faqat sal kamroq ekan. O'shaning uchun bu yerni tanlab keldik. Mana bu yerda ko'p suv bor. Suv rosa ham zo'r. Bugun haftani 6-chi kuni, shanba kuni oilaviy kichkina sayohatga chiqdik. Hammamiz keldik. Hozir Adajonimlar, Xo'jayinimlar kayak qilgani ketishdi. Hamargiz Oyjonimlar bilan biz bu yerda qoldik cho'milishga. Mana suv rosa ham zo'r. Mana qizlar jo'lib yarmini o'chirib ketdi. Sohiba Rustamova deb yozgan edim. Shuni kelib o'chirib ketdi shuncha yozganimni. Qizlar jo'lib mana kayak videolaridan ham qo'ydim askina. Shunaqa qilib biz dam olish kunimizda shunaqa sayohatga chiqib, mazza qilib aylanib keldik. Bugungi vlogim o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizlarga vloglarim yoqotgan bo'lsa, albatta videoga like bosishni va fikrlaringizni, savollaringizni kommentlarda qoldirishni unutmanglar. Aziz muslima opa-singillarim, keyingi vloglarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.